Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech. Sizlarni qaynoq xabarlar bilan tanishtirib o'tay dedim. Shunda sizlar rekomendatsiyamdan hali neginjani efirga chiqib qo'ygandim. Shunda kirib qarasam, ular gaplashib o'tirgan temadan shokka tushdim. Shunda sizlar ular biznes ochishmoqchi ekan. Bizneslari shundan iboratki, dodashi onasi avval jalab bo'lgan ekan. Mama Roza bo'lgan ekan. O'zingizlar tanigan o'sha hoja aka. Hojoppa. Onasi jalab bo'lgan ekan, mama Roza bo'lgan ekan. O'shaning uchun onasidan meros qolgan o'sha markazga endi hozir dodosh egalik qilar ekan. Ular yoniga Shirin ishga chaqiribdi Qozog'istondan. Shirin yaqinda kelar ekan ishga tushganim. Ularning stavkalarida hamma narsa bor ekan. Kotga suktirish, og'izga olish, ta quloqidan tortib ko'zini teshigi, burnin teshigigacha suktirar ekan Shirin. O'shanga ular neginchanni ham yoniga olibdi. Keyin neginchan, "Voy, men qanaqa qilib sizlar bilan ishlayman, axir beriminni bo'lib qolganman, u 2 oylik homilam bor edi, o'tirgan ekan." Keyin bolangni tushur, bo'lmasa tug'iydigan bo'lsang ishlamaysan biza bilan desa. "Yo'q, bolamni tushira olmayman de. Nu ko'ramiz, o'yla, baribir otasi kimligini bilmayman-u" deb o'tirgan ekan. Bechara, tavba qildim. Otasi kimligini bilmaydigan odamlar ham bor ekan. Kim bilan ko'pchilik bilan sikitirishi yomon tarafi, bo'yingda bo'lib qolsa kimdan bo'lib qolganini bilmay qolasan. O'shaning uchun it kelsa itga, bit kelsa bitga berishi zarari vot mana shunda-da. Hay mal, bu ham o'tkinchi. Nu, ular keyin uni ko'ndirishibdi. Dodosh bilan Shirin ikkalasi bir bo'lib, neginni ko'ndirishibdi. Ularni qo'lida ishlaydigan bo'pti qiz, bolasini tushiradigan bo'pti. Agar Janikin qiynalib qolsa, charchab qolsa, Shirin aytibdi, "Ko'p ishlab olsang, ko'p og'zingga olsang, charchab qolgan paytlaring qizimni bo'yi yetib qolgan, qizim ham keladi de, yoningga kiradi. Unga ham klientlar yuborib yuboramiz. Bemalol ham siktirib yuribdi hozir shu yerda yonimga olganman. U yoqda O'zbekistonda ham bemalol soqqani qilamiz. Faqat siktiramiz, faqat sikishamiz, og'zimizga olamiz. Pul qilish kerak-ku deb o'tirishgan ekan. Astag'firulloh, qanaqa odamlar bor ey, tavba qildim. Siktirmasdan halol yo'l bilan pul topsalaring bo'lmaydimi? Shu ham gapmi? Sizlarni ham ona katta qilgandir, sizlarni ham ona tuqqandir. Shu darajada haromligingizni bilmagandim. Hay mayli, bular hech narsa emas. Lekin uchalasi ham spit ekan.